Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, MyHouse kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizni yangi mahalla Amir Temur Mirzulug'bek tumanida joylashgan, yaxshi mahallada joylashgan 200 yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 520 kvadrat metr, 4 uruvindan iborat. Darvozaxonadan kirib kelamiz, hovliga bitta mashina sig'adiganlik joyi bor. Chap tarafdan uyi podvol qismiga tushsa bo'ladi. O'ng tarafda yashil hudud uchun joy ajratilgan. Bu joyda yozgi kuxna joylashgan. Va oldida hovli qismi uchun hojatxona. Umumiy 6 ta xonasi bor, 5 ta sanuzel hovlidagi hojatxonalar hisoblaganda mana shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan imorat solingan. Yaxshi sifatli remont qilingan, video davomida xonalarni joylashishini, remontlarni ko'rib o'zingizlar baho berishingiz mumkin. Imoratning ichiga kirib kelamiz. Birinchi qavatda zal joylashgan, oshxona va birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Ikkinchi qavatda 3 ta yotoqxona va mansardada yana 2 ta bolalar uchun ajratilgan xona bor. Demak, imoratga kirganimizda chap tarafda oshxona joylashgan. Oshxonaning razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Kuxna garniturlar yasatilgan, texnikalar bilan jihozlangan. Hozir bu imoratda oxirgi ishlari ketyapti. Zinada ozgina ish qolgan. Shu joylarni bitirib berishadi. Uzog'i 2 kunlik ishi bor. Mana shunaqa sifatli Hofman firmasiga tegishli bo'lgan duxovka pechlari o'rnatilgan. Och rangli abo'ylar tanlangan, odamni yuragini siqmaydigan darajada juda ham chiroyli. Patologlarni ham yaxshilab ko'rsataman. Patolog balandligi 3,5 metrni tashkil qiladi. Birinchi qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi. Birinchi qavatda zal joylashgan, zalni razmeri eniga va uzunasiga 6 metrdan, ya'ni 36 kvadrat metr maydonni tashkil qiladigan katta zal. Devorlariga atachentali ishlatilgan, kombinirovanli rangli berilgan va har bitta kerakli joydagi xonalarda konditsionerlari o'rnatilgan. Ya'ni bu imoratni sotib olgandan keyin ortiqcha xarajat qilishga hojat qolmaydi. Demak, birinchi qavatda oshxona, zal va birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi bo'ldi. Endi imoratni ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 3 ta yotoqxona joylashgan. Bittasi ikkinchi qavatga chiqqanda to'g'ri va 2 ta xona o'ng tarafda. Bu xonaning razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 4,5 metrni tashkil qiladi. Koridor bo'ylab o'tganda chap tarafda joylashgan xonaga kirdik. Bu xonaning razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 4,5 metrni tashkil qiladi. Ikkinchi qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasini ko'rdingiz.
Ota-onali uchun ajratilgan yotoqxona bu xonaning razmeri uzun narsiga va eniga 6 metrni tashkil qiladi va bu xonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi joylashgan. Ota-onali uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida joylashgan yuvinish xonasini ko'rishingiz mumkin. Demak, ikinci qavatda 3-ta yotoqxona bo'ldi. Endi imoratda eng tepadagi qismiga chiqamiz. Mansarda qismi. U joyda xol bilan 2-ta xona bolalar uchun ajratilgan. U joyda xol Mansarda qismi uchun sanuzel esdan chiqmagan. Mansarda qismi uchun ham yuvinish xonasi qilingan. Ko'rsatamiz joylarga. Va bolalar uchun ajratilgan mansarda qismidagi yotoqxona. Bu xonani razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 5 metr. Ikkita xonani ham razmeri bir xil tushgan. Imorat mustahkam qurilgan, yaxshi remont qilingan. Agar imorat qurilish jarayonini ko'rmoqchi bo'lganlar rasmlari olib qo'yilgan bemalol ko'rib tanishib chiqishingiz mumkin. Qanaqa qurilgani, nima materialda ishlatilgani hammasini rasmlari bor. Demak, birinchi qavatni ko'rdik, ikkinchi qavatda 3-ta yotoqxona manzarda qismida bolalar uchun ajratilgan 2-ta yotoqxona bo'ldi. Birinchi qavatda oshxona, umumiy yuvinish xonasi va zal. Endi imoratni podvol qismiga tushamiz. Imoratni podvol qismiga tushganmiz. Videoni boshida aytib o'tdim. Zinachilarni ozgina ish qo'ygan mana podvolga tushirishdi perili va birinchi qavatda yana ozgina mayda chuydi ishlarini bitirishdi. 1-2 kunda xudo xolasi to'laligicha bitirib berishadi. Bu joyda katelni joylashgan. Va alohida yana bitta xona bor. Podvolda joylashgan katelnida hovli qismiga chiqsa bo'ladi. Mana bu joyda alohida avtomatikalar o'rnatilgan, nasoslar, yaxshi kotel va suv uchun boiler. Demak, ko'rsatgan joyimizda Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Amir Temur mahalla, yangi mahalla, 200 yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 520 kvadrat metr tashkil qiladi. 6-ta xona va 5-ta sanuzeli bor. Sokol qismlariga marmorla ishlatilgan, mana yozgi kuxnalar ham juda ham chiroyli chiqqan. Bu uyga qiziqarganlar 99 856 70 80 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.